ulug' ayon kunlarda ko'rishib turib, Xudo taolo mana shu nasib etganidan, tinchlikda, osoyishtalikda sizlarni ko'rib turganimdan xursandman. Har safar sizlar bilan uchrashganda men aytamanki, albatta Xorazmda o'zining yo'li bor, o'zining tarixi bor. Bugun ham maslahatga keldik. Ko'p narsalar Xorazmda o'zgardi, lekin zamon shiddat bilan o'zgaryapti. Biz zamonga munosib harakat qilishimiz kerak. Rayon hokimlari agar dunyo qarashi sektorlarni o'zgartirib, xalqni eshitish bilan, xalq bilan bamaslahat qilib ishlasa, bilasizlarmi vaziyat qanday o'zgaradi? Agar biz mana shu jonajon vatanimizni, buyuk O'zbekistonimizni ertangi kunni o'ylasak, har bir inson beparq bo'lmagan muhit yaratishimiz kerak. Biz tanqidiy ko'z bilan o'zimizga xulosa qilib, ishimizni tanqidiy ko'rib, katta-katta maralarni olsak, albatta mana shu niyatlarimizga yetamiz. Qadamlarimizni 3 yil, 4 yil, 5 yil, 10 yil oldinga reja qilishimiz kerak. Agar reja to'g'ri bo'lsa, bamaslahat qilsak, xato kamroq bo'ladi. Erkin iqtisodiyotga o'tayapmiz, bu degani har bir chiqargan mahsulotimiz raqobatbardosh bo'lish kerak, tan narxi pasayish kerak, korxonadan qurishdan oldin uni bozorini topish kerak. Har bir yig'ilishimizdan foyda bo'lish kerak, har bir yig'ilishimizdan manfaat bo'lish kerak. Nima uchun maslar bilan ko'proq kelib uchrashaman? Nima uchun dalaga chiqaman? Nima uchun maktabga, nima uchun teatrga, nima uchun tibbiyotga ko'proq boraman? Men odamlarning ko'zini ko'rmoqchiman. Kuchimiz, qudratimiz, madaniyatimiz, ma'rifatimiz, iqtisodiyotimiz mustahkam bo'lsa, o'shanda bu qanday davlat ekan deydi. Hurmat qilib boshlaydi. Obro'yimiz oshadi, buyukligimiz oshadi. A buyuklik qayerdan foyda bo'ladi? Mahalladan. Davlat xizmatlari hammasi baribir mahallaga tushadi. Bu kimga oson bo'ladi? Xalqqa oson bo'ladi. Muammolar bormi? Albatta bor. Shuning uchun bugun men sizlar bilan yuzma-yuz uchrashimdan eng katta maqsadim Xorazm sharoitida bu masalalarni hal qilib kelishga kelganmiz. Hal qilib. Oldin hokimdan nima muammolar bor? Qaysi sohaga qanday e'tibor qilishimiz kerak? U e'tiborni prezident oldida, dangal-dangal deputatlar oldida qo'ysa, sizlarni ham ko'nglaring tinch bo'ladi. Men ham tinch bo'lamanki, mana shu masalalarni hal qilib bersak, albatta ertaga Xorazmda 1-2 bo'ladi va qo'ygan masalalarimiz yechilsa, iqtisodiyotimiz barqaror bo'ladi. Iqtisodiyotimiz barqaror bo'lsa, odamlarimiz bizdan rozi bo'ladi. Agar shunday qilsak, sizlarga ma'qulmi shu?